Ushbu mebelimizni mehmonxonangizga sotib olish uchun oltita sabab. Bu Roma modelimizni sotib olishingiz uchun birinchi sabab: razmerlari 3:40 ga 2:40, uyingizni to'rtta tomoniga universal holatda tushadi. Stolni razmeri 180 ga 90 bo'ladi, ikkita pufigi 70 santimetrga 50 santimetr. Ikkinchi sabab: qo'llari mexanizmlashgan. Uchinchi sababi: oyoqlari 100% yong'oq, bu joylari shpont qilib ishlangan. Bu uгологimizni pufiklarni birlashtirgan holda спальный qilib foydalanishingiz ham mumkin. Ali Mebelda oltita polishi bonus tariqada qo'shib beriladi. Uгологimizni ichki holatlari 100% sosna bo'ladi. Корейский пружина, 22 поролон мочалка, ustidan teddi турецкий matolarni qoplaganmiz. Bu sifatli ishlatilgan mahsulotlar mebelimizni uzoq xizmat qilishini ta'minlaydi. Bu mebelimizni sotib olishingiz uchun oxirgi sabab: O'zbekiston bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. Agar Roma modelimiz sizni qiziqtirsa, kommentariyada "Roma" so'zini yozib qoldiring yoki pastdagi raqamlar orqali aloqaga chiqing.